Ha, birodarlar, mana yangi yilimizni ham yarmi o'tyapti. Mana Xudoga shukur, Qurbon hayitlarini ham sog' salomat xalqimiz bilan, elimiz bilan birdamlikda o'tkazdik. Alloh taolo hamma dardmanlar dardiga shifo bersin. Kelasi Qurbon hayitlariga ham sog' salomat kelaylik. Mana bugun Rahmonjon ukamizni, Hashim Rahmonjonni gaplar bo'lyapti. Mana kishi sharofati mana bugun xursand bo'lib, toza havodan nafas olib, o'ynab kulib yuribmiz. Bu kunlar doim davom etsin, doim tinchlik bo'lsin. Baxtimizga mana bu to'ychi akamlarga o'xshagan, hoji akamga o'xshagan odamlarimiz, yo'q akamlarimiz eson bo'lsin. Mana mahallamizga bosh yursinlar, mahalla ko'yimiz bo'lsin. Zuhudinda ham o'tgan otalarni Alloh rahmat etsin. Yaqinda bu kishi Xolmatim nomli film chiqaradilar. Ana shu filmda hammamiz ko'ramiz, xohlasa. Bir duo qilaylik. Alloh Parvardigor yurt ellarimiz tinch bo'lsin. Mana bu xonadonda o'tganlarni Alloh rahmat etsin. Yurtimizning farovonligi, elimizning farovonligi uzoq yillar davom etsin. Hammamizni Alloh taolo dardimizga shifo bersin. Hukumatlarimiz ham tinch bo'lsin. Vaqtimizda Islomjon Karimov ham yosh, sog' salomat yuraversinlar. Allohu akbar. Ey rahmat. Yashang. Hali efendim şeydi gapirib bermadingmi? Oyog'ingizni qimildatib. Narxini ham aytasiz. Uni aytib bo'lmaydi. Aytavering. Ya esda Uyatda. Uni. Yangi do'stlar. Ya endi qo'y uni. To'chakam aytib beradilar. Efendini bitta semiz qo'yi bor ekan. Shilqim domlalar efendini bir bog'lab qo'yini yemaymizmi debdi. Lekin ha bo'pti deb boribdi efendi debdi, ha debdi. Ertaga qiyomat qiyin bo'lar ekan. Bu qo'y qolib ketadi, yeb olaylik bugun. Desa, ha bo'pti, darrov so'yaverlar debdi. Ne borib hovuz bo'yiga borib darrov so'yib qozonga tiqib sho'rvani qaynatib ne efendi aytibdiki, yigitlar debdi. Sho'rva pishguncha bir hovuzni hop bo'lmaymizmi debdi. Tozalanib. Bo'pti, hammasi yechinib hovuzga tushib chaq-chaq qilib hoplayotgan ekan. Efendi bor hammasini issiq oshini o'choqdaga tashlab yondiribdi. Yuvib olib. Efendilar nimalar domlalar chiqardiki, issiq osh yo'q. Ha efendi issiq osh qani desa, ha yalang'och ekanmiz yari dunyoga, yalang'och ertaga ketamiz debdi. O'zingiz boshlabdi qizig'ida aytib. Yo'q. Qo'y. Bizda ham ko'pda endi bitta Yo'q, qo'y. Hali hech kim rasm bergan boshqa bo'lsa ham hech kim rasm bo'lmasa ham. Yo'q, qo'yinglar. Yo'q, boshqa. Boshqasi endi qizig'i yo'q. Ishlaganda ham yo'qmi ishlagan? Bo'pti, rahmat yashang. Ey rahmat. Bir qo'y Xoldor ko'chani bir oldoshni ko'rsam bo'lar ekan degan ekan. Bo'y ko'chada tursa, Oldor ko'cha kelib qolibdi. Ne Oldor ko'cha debdi, shu meni ham bir oldog'in debdi. Degan ekan. Ha bo'yda yonida osib turgan ekan. Bo'y buva debdi. Otingizni bir pastga berib tursa, durib xoltamda olib kelay. Ne oldayman degan ekan. Bo'pti, otni bilib borib kelay degan ekan. Shu mingancha otni bilib yo'q ketaveribdi. Hali bir pas qarab, ikki bir pas qarabdi, yo'q. Hali qani ot desa sheriklar, ya seni aldab ketib bo'ldi degan ekan. Bir kuni bittasi po'shkunni sinab ko'raman debdi. Bitta tangasi bor ekan, oltindan ekan. Yo'liga rosa oltinni o'tga solib, qizdib, qo'li kuyadigan qo'yib qo'yibdi. Endi po'shkun borib, ushlayman, qo'li kuyib ketsa kerak ekan. Po'shkun sekin borib ustiga siyib cho'ntasi ketdi. Sovuq olma, sovuq. Hoji akamda ham bordir bir. Yo'q. Qiziq voqealardan gapiravering, esda qoladi. Ha, bo'pti. Mana keling bunday. Yuroshlab tushavering. Ikkovimiz teng yumallaymiz. Yo'q, yo'q, yiqilib berasiz. Ya mayli. Qo'rga meni bergin, meni bergin. Bela o'tavering. Qo'rga kiymi, qo'rga. Qo'rga chiqin, uni qo'rga tepib qo'rga chiqin. Mana bu Ularga sudya. Qattiq yeysan. Ularni ikkovini yopishtirib qo'ygan Anvarjon. Shunaqa qilaman endi. Yuringlar. Ana o'zinglar. Mana bergin, qani? Ha. Respublikada xizmat ko'rsatgan katta qurbon To'chboy Mamadjonov, Mirxonboy Kenjayevlar kurashni Qo'lni qo'lni qo'y, qo'lni. Bunday qilib mana, ha. Kim yiqsa bitta qo'zichoq suyunsin. Dorixonagamni yiqitmasangiz bo'lmaydi. Yo'q bilan. Yo'q bilan. Bakkan bo'ling Mamadjonov. Çalışan bozuk çalar. Hozir bo'ldi. Endi chalishi yo'q. Ko'chayotgan Mamajonovga bitta qo'zicha mukofot. Ne rahmat mana. Ya To'chboy ikkovimiz ko'raylikmi ya? Temirdan so'raman. Ularga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Va Xudoga ming qatlar shukr, Xudoga shukr. Zuhriddin. Zuhriddin. To'g'ri. Qo'ylar. Apparatni qo'ylar. Qani Zuhriddin? Birata bo'lakni qo'yib turib uchirib yubormaysiz. Bo'ldi, bo'ldi, Bo'ldi bo'lsa cho'qib. bo'ldi. O'zimiz qabul qilamiz. Sekin o'tirib olmadim. Buni kuchini ekib dam olmasangiz bo'ldi. Ha, bo'ldi. Hay hay.